Rossiyadagi yolg'iz kishilik namoyish Uyg'urlarni ta'sirlantirdi. 27 aprel bir Uyg'ur qarindishimiz Yevropa parlamenti oldida o'tkazilgan 5000 kishilik namoyishni amaliy harakati bilan qo'llab, Rossiyaning Novosibirsk shahridagi Xitoy konsuli oldida namoyish qildi. Rossiyaning Novosibirsk shahrida yashayotgan Dilmurod Shahidov qo'lida oy yulduzliq ko'k bayroqni ko'tarib, Xitoyga qarshi namoyish qildi. Namoyishda Dilmurod Shahidov bayonot berib, Yevropa parlamenti oldida o'tkazilgan 5000 kishilik namoyishni qo'llaydiganligini, Xitoy Sharq Turkistondagi qarindoshlarimizni qariyosh cho'ng kichik demasdan atalmish tarbiyalash lageriga nazarband qilayotgan bir ig'ir vaziyatda har bir vijdon sohibi bo'lgan Uyg'urning maydonga chiqishini, bundan keyingi namoyishga Rossiyada yashayotgan Uyg'urlarning hammasining chiqishini umid qildiganligini bildirdi. Dilmurod Shahidov garchi Yevropa parlamenti oldidagi namoyishga bora olmagan, shu shaharda Xitoyga qarshi turishda yolg'iz qolgan bo'lsa-mu, biroq o'zining zolimga, zulmga, botilga qarshi turish irodasini hamda Sharq Turkistonda inson tasavvuridan halqagan xo'rliqlarni beshidan o'tkazayotgan qarindoshlari oldidagi oddiy mas'uliyatini ado qilishga tirishib, gapti cho'ng, amaliy harakatda 0 kishilarni xijil qilib ulgu ko'rsatdi. Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli va kelajagi. 28 aprel İstanbuldagi strategik tushuncha jamiyatining uyushtirishi bilan strategik ko'z qarash bilan yangi Ipak yo'li asosiy o'tkili Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli va kelajagi degan temada muhokama yig'ini ochildi. Yig'in Qur'oni Karim tilovati bilan boshlandi. Yig'inga Habibullah Uyg'ur, Umar Faruq Bo'ztepa riyosatchilik qildi. Yig'inda strategik tushuncha jamiyatining raisi Umar Faruq Bo'ztepa ichilish so'zi qilib, bilimning kuch ekanligini, 40 millionlik Sharq Turkiston xalqining dardiga darmon bo'lishni xohlaydigan eng az 40 nafar bilimlik olim yetishtirish kerakligini o'ttirg'a qo'ydi. Yig'inda yana doktor Farhod Tangritog'li so'z qilib, Xitoy rejimining Sharq Turkistonda assimilyatsiya siyosati yurgizayotganligini, qirg'inchilik qilayotganligini, Xitoy ilgari zulm va bostirish siyosatini maxfiy elib borgan bo'lsa, bugungi kunda oshkora holda yurgizayotganligini, Xitoyning yangi Ipak yo'li planining dunyoga kengaymichilik siyosatining plani ekanligini bildirdi. Yig'in yana doktor Erkin Akram Sharq Turkistondagi Xitoy zulmining sabablari degan temada to'xtalib, Sharq Turkistonning tarixiy geografiyasi, strategik ahamiyati, Ipak yo'li plani va Sharq Turkiston masalasi to'g'risida fikr bayon qildi. Doktor Erkin Akram yana Turkiyaning Xitoy bilan bo'lgan diplomatiya munosabatlarida Uyg'ur va Sharq Turkiston masalasi uchun qilishga tegishli taklif va talablarini hamda Sharq Turkiston Uyg'ur masalasining hal qilish chora-tadbirlari to'g'risida taklif loyihalarini o'ttirg'a qo'ydi. Yaponiyada Sharq Turkiston vaziyati tunishtirildi. 28 aprel Yaponiyaning Tokio shahrida Sharq Turkiston vaziyati tunishtirildi. Uyg'ur milliy rahbari Rabiya Qodir xonimning Yaponiya va Osiyo rayonidagi alohida vakili va Yaponiya Uyg'ur birligining raisi Turmuhammad Hashim apandi Kurataki Osiyo munbirida Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvolini tunishtirdi. Faoliyatga Yaponiyaning har qaysi shaharlaridan kelgan 250 atrofidagi kishi qatnashdi. Faoliyatda Turmuhammad Hashim apandi Sharq Turkistonda Xitoy rejimi elib berayotgan milliy kamsitish, irqiy kamsitish jinoyatlarini tafsiliy tunishtirdi. Xitoy rejimining Sharq Turkistonda ta'sis qilgan atalmish tarbiyalash lageri haqida ma'lumot berib, Yaponiyadagi har soha kishilarga Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli haqida aniq tushuncha berdi. Malatyada Uyg'urlarning madaniyati tunishtirildi. 28 aprel Turkiyaning Malatya shahrida Uyg'urlarning madaniyati tunishtirildi. Bu faoliyatni 4 qiz, 4 o'g'il tashkillagan bo'lib, faoliyatda Uyg'urlarning atlas ko'ynak, har xil do'ppi qatorliq kiyim-kechak madaniyati, samsa, sangza, non qatorliq yemak-ichmak madaniyatiga aloqador buyumlar ko'rgazma qilinish bilan birga Sharq Turkistonning tarixiy, geografiyalik ahvoli va hozirgi vaziyati tunishtirildi. Xitoyning boshqariladigan bomba bazalari ustidan Amerika aeroplanlari uchib o'tdi. Amerikaning bombardimonchi aeroplanlari Xitoyning boshqariladigan bomba bazalari ustidan uchib o'tdi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, CNN International kanalining xabar qilishicha, Amerika havo armiyasiga tava B-52 tiplik bombardimonchi aeroplanlar Janubiy Xitoy dengizi havo tavaligida mashq vazifasini ishga oshirgan. B-52 tiplik bombardimonchi aeroplanlar Guam orolidan havoga ko'tarilib, talash-tortishliq dengiz tavaligi havo sohasida mashq uchishi elib borgan.
Amerika Xitoy Sepratli orolida harbiy bazalarni qurish orqali rayonni harbiy raqobatga ittirishga tirishyotidi degan andishalarini e'lon qilgan edi. O'lim qusish mashinasi debmi tonilgan B-52 tipli bombardimonchi aeroplanlar qanchilgan tonni bombalarni elib ucha oladi va eng cho'ng strategik bombardimonchi aeroplanlardan birisi bo'lib hisoblanadi. Amerika armiyasidan bir mas'ul CNN International kanaliga bayonot berib, ikki aeroplanning Xitoyning harbiy aerodromi va boshqarilgan bomba bazalarini yasayotgan Sepratli orolining ustidan uchib o'tganligini aytdi. Xitoy doiralari Amerikaning aeroplanlarini to'sish uchun hech qanday qadam tashlamadi. CNN International kanali yana Yaponiyaning F-15 tipli aeroplanlarining manivrga qatnashganligini bildirdi.